Gilamlarda hali millina bo'lmagan obunachilar, Urganch Center bozoriga keldik. Umra safarlarining yo'llanmasini qo'yibdilar. Qo'shimchasini bir gilam olgani 2 gilam qo'shib berib turibdi ekanlar. Ko'ramiz, narxlar necha so'mdan bo'lib turibdi. Videomizga bir laykni bosib oxiridan ko'ring. Sovg'a olib beramiz siz uchun obunachilar. Adreslari Urganch Center bozori 95-magazin. Shunday yana доставка xizmatlari ham bor deb turibdilar. Hozir ichana giramizmi? Dangal narxlarni va servis xizmatlarini bilamiz. Keling. Kimlar beriladi o'zi umra safarini necha o'tib olsa bo'ladi, shu savollar ham javob beramiz. Bismillahirrohmanirrohim. O'ttanmi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Otabek, yaxshimisiz, omon keldingmi? Hamma ishlar bilan. Rahmat. Obunachilarim ham buni umra safariga yo'llanmasini oddiy gilam olsalar ham o'tib olib biladilar deb aytib qo'ydim. 100% to'g'ri gapirasan, Otabek. Bizlardan oddiy gilam emas. 500 ming so'mlik gilam olaman, 200 ming so'm. Bizdan do'kondan gilam xaritasi oldi, u yo'llanmani qo'lga ketishi mumkin. Shunda men gelamandan любой gilam oladigan bo'lsam, umra safariga yo'llanmasini bilet tashiymanmi tushib? Havo, bilet tashishdan lota turani aynan 31 kun обед da xudo xohlasa aylantiramiz. Dekabrning 31-dan aynan olamiz. Kimniki chiqsa, shuni xudo xohlasa yeramiz, yo'llanmani beramiz. Gilamlar ham yangilik bormi? Gilamlar ham yangilik bor, Og'abek. Og'abek, 3 metre 7 metrlik yine gilamlarimizni ajoyibından birini oladilar yine. Havo. Yine Og'abek. Qalın, sifatli, ajoyib qoldi yine. Mehmonxona adım zo'r tushadi bu. Bu gilamimizni, Og'abek, 2 million 500 ming sotib turibmiz, Og'abek. Ava. Buni bakib 1 million 800 ming so'm aytib beraman. Plus like, подписка bo'ladi. Zo'r kommentariy yozadi. Imunda yine bir dana 2 metre 3 metrlik gilami. Undan tashqari bir dana joy namozi mendan sovg'a, Og'abek. Bu faqat 10 dekabr adam bo'ladi. Lototronda esa 31 dekabrda o'ynaymiz, xudo xohlasa. Gilam aksiyasi 10 Gilam aksiyasi 10 dekabr adam, Og'abek. Imunda yine bu bir dana gul emas. Imunda yine bir guli bor yine. Buni ham narxi, Og'abek, 2,5 million sotib turibmiz. 1 million 800 ming so'm aytib beraman. Plus yanında bir joy namoz, bir gilam mendan sovg'a, Og'abek. 6ga 3 razmermi, og'a? 3 metre 7 metr, 6ga 3 emas, 1 metr uzun. Ha, 7 3'e 7. Imunda yine бордовый цвет, Og'abek, baxmalloqdan to'qilgani. Buni narxi, Og'abek, 3 million, 2 million 500 sotib turibmiz. Hey Og'abek, baray 2 million so'm pula beraman, Og'abek. Plus bir g'alasi, bir joy namozi mendan sovg'a, Og'abek. Keyin Bir gilam oladilar, shunda ikkisini qo'shib berdik. Ava, imunda yine undan ham qalini bor, Og'abek, ajoyibi. Men, Og'abek, yine. Qalın zo'ri. Buni narxi, Og'abek, 3 million 500 sotib turibmiz. Sen obunachilaringga 2 million 700 ming so'm beraman. Bir like ayamaydi, Og'abek. Подписка bo'ladilar. Bir zaymaz, bir g'alisi mendan подарка, Og'abek. Faqat 10 dekabr shoshilamiz, Og'abek. Umurbek aytmayincha, доставка, qirqish xizmatlarini necha keladi? 40 доставка etib berish meni bo'ynim, Og'abek. Ava. Xorazm oblastinin любой yerine. Qoraqalpog'iston ham tashlab beraman men, Og'abek, xudo xohlasa. Keyin, Og'abek, bu gilamizdan barana sen klientlarga 2 million 700 etib berdik, Og'abek. Ava. Imunda ipakni zo'ri. Men, Og'abek. Orningimi? Men oriydi yine. Qani? Dım zo'r yine. 3 metre 7 metre, Og'abek. Ava. Bu gilamizni 4,5 million, 4 million sotdik, Og'abek. Ava. Sen obunachilaringga bakı 3 milyon 600 ming so'm etib beraman, Og'abek. 3 metre 7 metr. 3,5 million so'm obunachilar like, kommentariy. Bu arada bir like, bir подписка bosadi, 100 ming so'm yana qaytib beraman, Og'abek. Yetti. Keyin buni yana biri bor bunda. Og'a, shunda 3,5 million so'mga yana 3 million 500 ming so'm bir 3'e 7'lik g'olini xonini oladi, Og'abek, yine. Yana gilam qo'shaman Zo'rini. Umurbek aka. Plus, Og'abek, like bo'ladi, like bosadi, подписка bo'ladi. Zo'r bir kommentariy yozadi, Og'abek. Ava. Bir gilamini yoy. Sovg'asini yoy, Og'abek. In, Og'abek, ko'rsat. Sochaqli gilam qo'shib Hava, qara. Shu bir ikki shu gilami like, подписка, obuna bo'lgani uchun. Bir dana bundan joy namoz, Og'abek. Xohlasa bu цвет i, xohlasa bu цвет i, Og'abek, xudo xohlasa. Faqat 10 dekabr adon. Plus, Og'abek. G'olin oladi, nishga oladidan farq bizlara farqi yo'q. Adını, telefonunu yazıp taşıyımız Lataturana. 31 dekabrda bitti oynanadı işam sovg'a, Og'abek. Ha, bu отдельный aksiya. Bu Bu отдельный edin yaxshi bad dedi. İbi qalın alıp ketadi, bunam tashlab ketadi, Og'abek. Og'abek, ipakni dim yomoni bunda men. Иранский sifat. Og'a, yoy turmusdan razmerlari bormi bular? Hamma razmeri bor, Og'abek, xudo xohlasa. Hamma Yine. gilamlar esa 43 доставка bor. Hammasi içinde, Og'abek, xudo xohlasa. 40 dokib подарка lar bilan доставка etib beramiz. Og'abek, yine 3 metre 7 metr ipakni dim yomon, Og'abek. Me. Sifatini gör bunu yine. Sınmaydı. Kaçtası zor yine, Og'abek. Saçakı kojalar hammasi zo'r sifatli ishlangan, Og'abek. Bu 4,5 million, 4 million sotdik, Og'abek. Sen obunachilaringga 3 million 500 ming so'm etib beraman. Bir like bosadi, подписка bo'ladi, Og'abek. Bir dana gilami, bir joy namozi mendan sovg'a, Og'abek, aytganimni. Hamma Plus gilamlar. Lataturana adını taşıydı, xudo xohlasa. İmon ham tashar. İmon Katta dim razmer. yomon imondam yine. Qalın Иранский. zo'r qolları. Yine İran sifət. Aç ber aşağına. Yine. Og'abek ko'rishing mumkin. G'olladim ko'p. Bular yine 3 metre 8 metrliklar уже yine Og'abek yine kattasi. 3 kun tushirilgan. Ova 3 kun tushirgan 3 metre 8 metre Og'abek. Bu gilamimiz narxi 4 million 500, 4 million sotgan Og'abek. Seni obunachilarga ishi 3 metre 8 metrlikni. Hey 3 million 500 ming so'm aytib beraman Og'abek. Доставка 40 yana 2 40 1. Доставка 5 içinde 3,5 8 diken bor, 3'e 8 diken bor. Katta katta размер lar bor yine Og'abek. 2 gilamdan tashqari лототрон bilet ham tashiydi. Xudo xolasa oladi Og'abek. Ava. İşi gilemini aladı 3,5 milyona. Bir gilemini beraman ikki kishik. Bir joy namozini beraman. 10 dekabrdan keyin Og'abek imga oti familiyasi tashaladi 31 dekabrda o'ynaladi. Buni ham utib oladi Xudo xolasa. Inshaalloh, Xudo xolasa. Shoshilib keladi Og'abek. Imunda yana bir цвет i bor. Ama bunun narxi necha so'm buni? Narxi aytdim Og'abek. Bu yine синий si. Onda oqini aytdim. Imunda yana bir oqi. 3,5 million 3 metre 8 metrlik Og'abek. 3 million 500 ming so'mdan xarita terasizlar mendan. Ajoyib qalin qoli. 4,5 4 million sotib turgan Og'abek. 3 million 800 ming 3 million 500 ming so'm aytib beraman bor Og'abek. Buni hamma ham buni 3 7, 3 8 размер emas, kichkina размер lar kerak o'sha. 3'e 5 ham bor, 3'e 4 ham bor, 3,5 6 ham bor Og'abek. 3'e Erzaraq 6 chiqadi. ham bor, hamma размер bor. Ular arzonroq bo'ladi ava. 3'e 5liklarni olsa bak Og'abek. Ava. 2 million 300 ming so'mdan beraman. Qalin zo'r qoli, sifati dim zo'r yine. Do'qilishingir oralar ham ochilmaydi, qalin yine, qo'zali. Hezab yusuk döşeydi Og'abek. Keyin Og'abek, bali yashasa emas, qalingini ayimunda qizili bor zo'ri. Yine, ya yine. 3 Bordoy. metr. Bordoy 3 metre 7 metr qalin ajoyibi. Ko'rpachaling-ku bu. Yine hamma qolimiz aksiya bor Og'abek. Men katta gilamdan ko'rsatuvchimiz voyisi bizani o'zbek xalqini ayniqsa endi Xorazmni aytib turibman Og'abek. Uylarimiz katta katta, Qoraqalpoqniki ham katta. Shuning uchun katta gilamdan ko'rsatib turibman Og'abek. Aha. Yine gör bunu qalınlıqını uşaq verdik. Ya bir Dım zo'rni ama, dım zo'ri ajoyib Og'abek. 3 metre 7 metrlik Og'abek. Ey 6 million sotib turibman. Ey makara. 5 million so'm pul bersan Og'abek, bir gilami, bir joy namozi, like, подписка bo'ladi, obuna bo'ladi Og'abek. Bir gilami, bir joy namozi mendan sovg'a. Faqat 10 dekabrda Og'abek. Aha. Ana imunda синий цвет i. Точно shu ach. Shu vazni qaling'i, zo'ri. 7'ye 3 Bular mi? Og'abek. 7 3 mi? Ava. Aha. Samiyesli İran Türk ishlab chiqadan zo'r vazjadan bular yine. Og'abek, bunning narx bo'lmagan hali, sifati zo'r. Yumshoqligini ko'r, kilaysiz, sifatli vaz yine качественный. Orqasi dim zo'r do'qilgan Og'abek. Buni ham shu 3 metre 7 metrlik Og'abek. Maqara. Ey 4 million 800 ming so'm berasiz Og'abek, yana 2200 ming 4,5 so'm. million so'm. 4,5 bering. 700 yaxshi Og'abek. Yo'q, 4,5 million. 4,5 to'g'ri kelmaydi 4 million Og'abek. 600. Yaxshi Og'abek, like, подписка basadi 4 million 600 ming so'm Og'abek. 3 metre 7 metrlik. Va hali yashasa emas Og'abek, bunda dalanlara, ne standart joylara mayni. Metrajga qara Og'abek, usha be. Иранский orqasi aylantir be. Ine. Gör Og'abek, ha, etiketkalari госпечать am mayna sifatli va Eron samiyesini zo'r narsa Og'abek. Buni narxi 160 ming so'm sotib turibman Og'abek. Senin obunachilaring Og'abek, like basadi, bir подписка bo'ladi Og'abek. 7 metr oladi ishinden narxini baku. 130 ming so'm aytib beraman. 1 2 3 2 bir joy namozi mendan sovg'a. Plus лототрон ana umraga Xudo xolasa, odi familiyasi ham tashiydi Xudo xolasa. 120 og'a. Obunachilar Yo like 120 berib bo'lmaydi Og'abek. 130 5 beraman. 5 Sifati zo'r 5. Og'abek, sifati zo'r, качественный. Umurbek aka. Yaxshi 125 Besh, sovg'a. yetti. Buni Og'abek 90 ming so'm sotib turibman Og'abek. Sen obunachilarga baku. Ava. 75 ming so'm aytib beraman bir kvadratini. Sifatli ajoyib narsa yine. Sifatini ko'rishing mumkin. Sinmaydigan narsa ajoyib. Bir kvadrati. 5 ni olib tashlang. Yo'q Og'abek 75 beraman. 70. Maqara yaxshi 72 ming so'm Og'abek sen obunachilarga. Bo'ldi, 72. Oq цвет ham bor menda qayta kiyine. Ava. Mayn Og'abek. Ine. Vo. Bu 4 metr, uzuni bir 35-36 metr bor. Bundan davomi ko'p Xudo xolasa. Boshqacha gullar ham bor ine. Zo'r Og'abek, hazzab to'shiylar, ne standart yerlari. Bitta masala kerak. Maqara. Yo'q, endi ko'p odam kilayi bormi, sinami deydi Og'abek. Shuning uchun yine bitta ko'rsatib turibman. Kilayli va ishin narsa ma'lum bo'ladi-ku yine. Bu sinmay turibdi. Ajoyib narsa Og'abek. Buni ham shu 73 ming so'm aytib beraman. Bunda qizilni zo'r Og'abek. 72 dedingiz. 72 yaxshi Og'abek, 72, bor ana. ha, 1000 so'm 72. tushirding beramanlar. Ha? Yo'l puli endi, yo'l. Bo'ldi puli, yaxshi. yo'l puli. 72 ming so'm Og'abek. Sen obunasan, like, подписка bosadilar degan. Narx zo'ri, maqara 100 ming so'm sotib turibman buni Og'abek. Sen obunasan, qalin zo'ri yine zich to'qilgan. Maqara 80 ming so'm aytib beraman sen obunachilarga. 7 metr oladi, bir dana 2 3 2, bir dana joy namozi plus adını, telefon nomerini yazamiz лототрон dan umraga ketishi ehtimolan bor Xudo xolasa. Yetadi 100%. Inshaalloh. Xudo Yaxshi niyat etib ketadi Og'abek. Ava. Bu faqat bu aksiyamiz g'olib подарка qo'shib beramiz 10 dekabrda Og'abek. Shundan necha so'mdan qo'ydik buni? Buni 80 ming so'mdan qo'ydim Og'abek. Pesindayini 72 ming so'mdan qo'ydik. Qaytib bering, yoqdi-dan to'g'risi shu. Zo'r va Og'abek, ko'rib Qaytib tursang bering. sifati zo'r. 75. 75. Yaxshi, 77 og'abek. 7 demang, 2000 so'm yarashib berasiz og'a. Qancha bo'lyapsiz-ku, qaytib bering. 75. Bo'ldi og'abek, yaxshi. 75 ming so'm. 75 Sen ming obunachilarga 3 yeni 1 metrdan tut 4 metradan bor donallara döşüdən dım zor narsa og'abek, xudo xolasa. 75 ming Kelaveradi. Keyin og'abek, hozir endi ipaklar moda bo'ldi, me. Metrajdan ham yayib Metraj. beraylik shuni. Yine yine. Do zo'ri, ipakni zo'ri yine, gold svetli yine. Yine og'abek. Yo, eng atachen to'lanadi. Bir xil guli, imda yine hammasini yoyaversak yoymoqqa qoli ko'p. Og'a, narxini so'm Yine. To'xtang, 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 to'xtang. Ya, narxini ayting, narxini. Og'abek. Bir xilmi? Mana baku uchisini ham narxini bir xilda qo'yaman. 230 ming so'm sotib turgan vaj og'abek. 200 180 satdik kami. Mana qara, sen obunachilaringga 165 ming so'm aytib beraman og'abek yine. Hajmi Zo'ri. beshini olib Ipakni taslang. zo'ri og'abek. Ipakni zo'ri og'abek. Beshini olib taslang. Bo'ldi. Bir like bosadi, podpiska bo'ladi. Законный bir kommentariy yozadi og'abek. Ko'p yoshi kattalar yozib bilamiz dedi og'abek. Like'dan bilamiz yaxshi. Ular kelib aytadi shu gapini. Bo'ldi, aytgangni 160 ming so'mdan beraman og'abek. Yetti. Plus Umrbek aka, Umrbek aka, 43 доставка. Xudo xolasa 40 95 bizning bo'ynimiz og'abek yine. Ova. Qizil svet olsa qizili, seri olsa seri, oq olsa oq narxlar. Katyol joyi peshonni bormi? Nos olsa 40 beramiz. Imunda og'abek 7 metr oladi. Aha. Qara, bir dana 2 3 2 mendan sovg'a. Xolasa bu guli, xolasa bu guli og'abek yine 10 dekabrdan. Keyin imunda yine bir joy namozi. Joy namozi ham qurubi svet emas, go'k svet ham bir xil sveti bor, qizil ham bor. Keyin og'abek, xudo xolasa necha so'mlik ola olishidan qat'iy nazar beradi, telefon nomerini adını yazamız yine, xudo xolasadan yine. Uş taşak qo'ydi bu klientlarimiz yine. 31 dekabr ebetdə oynanadı bu yine. Umra səfərinə yollanmanam kola girtədi xudo xolasa. İnşallah. Ana ametli bir iştirakçımız. Hala oynatdık ağabey. Mən etdiyini bir 50 ming son ber, 100 ming son ber deb alınmam bunun üçün. Neçə sonluq alasam adı familiyasını yazıb taşıyımız verək xudo xolasa. Yaxshi niyatda. Baba, bu lekin 31 dekabrda oynanadı. Aksiyamız 10 dekabrda bu yine. 10. Hələ yenə aksiya qoyamız xudo xolasa. 2 kilogram var onu. Yine keyin ağabey. Bu latatronun içine kur umra seferi emas. 2 dana işi 3 metre, 5 metrlik yine. 1,5 milyon satıp turgan gilemizden 2 taşak koymuş ağabey. 2 dana qolang. Ava 2 dana qalı yine. Aha, bepul. Latatronun içinde 3 tane savğamız var xudo xalasa yine ağabey. Bir umra, 2 dana 3 metre, 5 metrlik gilemiz xudo xalasa. Buna yine bir iştirakçılarımız utup alıp ana bir yerine döşeydiler xudo xalasa beyramda. Hozir yoyib bergan gilamlarimizni metrajlari ham bor, to'g'rimi? Hemmesi metrajlarımız var. Qalı köp ağabey. Yayamız desek qalı köp. Vibur köp. Her xil gülü var. Umrbek aka faqat katta gilamlar yoydi. Narxi kimnidir qimmatroq bo'lishi mumkin. Shular uchun bir Bo'ldi kichkinaroq ağabey. byudjetli. Seni obunachilaring uchun boku. Ha. 3 metre, 4 metre, 3 metre, 5 metre gilamlarimizni arzon etib beraman, kelib olib ketaveradilar xudo xolasa. Ina ağabey. 3 metre, 4 metrlik ajoyib parlament svetda to'qilgan yine saçaq Og'a, izi bormi, izi? İzi köp ağabey. İzi Xudo xolasa izi köp. Hozircha bor, bundan keyin ham bo'ladi. Ina ağabey. 3 metre, 4 metrlik 1 million 200, 1 million sotibmiz ağabey. Sen obunachilaringga boku 750 ming so'm aytib beraman. Xolasa bu svet olsin, xolasa bu svet olsin. Keyin 3 5lar ham bor, ikki banglar. 750 ming so'm? 750 ming so'm ağabey, bir dana qoldi. Makar ağabey, sen obunachilarga boku 700 ming so'm bo'ldi ana. Bir like bosadilar, 700 ming so'm, 50 ming so'm namoq qazildi. Imunda ina ağabey, 3 metre, 5 metr. G'olini zo'r yine, sifatli. 1,5 million sotib turgan vaz ağabey. Sen obunachilarga boku 900 ming so'm aytib beraman ağabey. 3 metre, 5 metrlik. Aha. İmunda yine, mən yine. İmunda qalınğan bax ağabey, 3'e 5'likni. Bu başqa- İşi qalını bax ağabey. 3 metre, 5 metrlik. Sen obunachilarga boku 2 million sotibman. 1 million 300 ming so'm berib beraman ağabey. Xarid etib ketaveradilar. 1 million 100 bering. Ha, ağabey. Makan yaxshi, makan. 2 million sotib turgan vaz. Bir qog'oz beraman. 1 million 200. Bering endi, bering. Bo'ldi ağabey, ishi qolini sen obunachilarga bir dona 3'e 5'likni 1 million 200 ming so'm etib To'xtang qo'yib endi, beraman. 1 million 200 dan tashqari bir gilam qo'shib berasiz. Bir joynamoz berasiz. Yo'q, yo'q ağabey. Obunachilar, hang. Yo'q, o'zini arzon qo'yib berib Ha, o'zini arzon qo'ydik buni. Hava, Aytib uni o'tarasan. emas-ku, o'zini beraman deb turibman. Asa bir joynamoz bering, ag'a, ko'ngil uchun. Yo'q ağabey, Bir joynamoz bering, obunachiman. Hali undan tashqari klient akkashi mumkin. Bir Bo'ldi ko'ngil uchun. ağabey, bo'ldi. Bir Sen joy obunachilarga 100 dollar beradi. Bir dona joy namozi mendan sovg'a ağabey. Qara, undan tashqari imga yine adı nomerini yozib tashimiz yine lototrondan ishtirok etadi, Ha, xudo xohlasa. arzoni qimmat farqi yo'q. Farqi yo'q ağabey, bizdan 1 metr qola olami, 2 metr qola olami, ishiga tashlab ketadi xudo xohlasa. Umrani egasi o'sha mumkin. Xudo xohlasa. Inshaalloh. Omadi kelgan odam inshaalloh. Aha, biring. Bu ağabey, bunam Gökəm, Akam hemmesi bir ana, bir kaz berib ikkita beradi yine. Ajoyib 3 metre, 4 metrlik yine ajoyib. Obunachilar dollar emas, xato tushunmanglar. Men faqat o'zim qiziqtirib. 1 million 200 ming so'm. 1 million 200 ming so'm bo'ladi. 1 million 200 ming so'm berib xarid etaveradi 1 ağabey. million 200 ming so'm bugungi kunda. Yine ajoyib va sifatli. Shunda gilam aksiyasi qachongacha bo'ladi? Gilam Lototron aksiyasi- ağabey, bu yine hozir vallahi katta gilamni aytib turibmiz. Katta gilamni aytib turibmiz. Liboy gilamni oladi, masalan 3 8 3 7 ni oladi. Yanında bir qalası, bir joy namoz sovg'a. Bu 8 10 dekabrdan. Xudo xohlasa. Keyin odi familiyasi yozib tashlaymiz, uni 31-dekabrda o'ynaymiz, xudo xohlasa. Lototronni. Lototronni 31-dekabrda aylantiramiz. Buni necha bank Bu aksiyalarimiz davom etaveradi, xudo xohlasa. Necha bank qilasiz uni? Prem Buni efirdan? xudo xohlasa o'zing kelib tushirasan ava, prem efirda yo o'zim Instagramda, meni Instagramim Gilam 507 deb chiqadi. Oshig'an podpiska bo'ladi. Shunda aylantiramiz buni Og'abek. Buni bir aylantiramiz, 2 dona 3 5 ham ko'pman dedim-ku. Aylantiramiz, xudo xohlasa 31 kuni betda olamiz. Kim adı çıxsa bir dana 3'e 5 beremiz. Bekle yine bir aylantıramız, yine alamız. Yine kim adı çıxsa bir 3'e 5 beremiz. 2 3'e 5 oynaldı getdi. Ki 3. aylantırganda xudo xalasa alamız. Kim çıxsa xudo xalasa umra yollanmanı şu iştirakçımıza beremiz xudo xalasa. Bir so'nishmasin. Kime bolsa omad kelsin xudo xalasa. Ko'ngildan isteyen adam barıb kelsin xudo xalasa ibadətə xudo xalasa Ağabey. İnşallah. Allah'ım Niyet etemiz xudo xalasa. Allah'ım chaqirgan odam bo'ladigan bo'lsa yana 100% aniq xudo xalasa var. Utadı, telif etemiz Ağabey xudo xalasa 8-ci mi 10-cu yanvarın 5-ci yanvarda yetişi mümkün. Şu 10 Aralık xudo xalasa var. 1000 Soradım dollarlik hava. sovg'a. Hava, mingdan ziyod Ağabey. Ziyod, Xudo xalasa hava. Mingdan ziyod. Xudo xalasa 1300. Qara Ağabey. Aha. Bir son pulu çıxmaydı. Ma zagran pasportunu alıp qoyadılar xudo xalasa zagran pasportunu alıp berədi. İşini ep berəmən besplatный bir son pulu çıxmaya zət barıb gələdi. Salomat bo'ling. İbadət et xudo xalasa inşallah Ağabey. Xudo xalasa. Boldu 100% xudo xalasa. Bir mən emas Ağabey. Həmmə kim alsam könüldən taşasın. Əgər bu barmasa başqa bir ölənin hissəsi deyə düşünən könüldən ap tutdu əmmə Ağabey. Inshaalloh. Albatta like bosing, kommentariyani zo'rni yozib tashlang va albatta keyingi videolarimizdan qo'ldan kelgancha yengil qilib beradilar. Hozirgi aksiyamiz 10-dekabrgacha amal qiladi. Yaqinlarni yaring maksimum ulgurib qoling, keyin qolmadi 10-dekabrdan keyin uspet etmasangiz xabarchilik bo'lmasin. Shuning uchun uspet etib qoling obunachilar. Birinchi kun ishlaysizmi og'a? İşləyimiz xudo xalasa. Soat nechadan nechacha? Bizə hər gün azanqı 8:30-da 3-də bolamız, 9 uzaq Ağabey. Gecki 7-8-dən bolamız xudo xalasa. Uzoqqa 7gacha. Ertaga bir telefonlashib keling, uzoqroqdan kelsangiz obunachilar. Salomat bo'ling, sog' bo'ling.